Super AMOLED Display, 5000 mAh soatlik batareya, 5G va dumaloqlashgan qirralar. Bugun sizlar bilan mana shunday qirralarga ega bo'lgan Realme 10 Pro Plus haqida gaplashamiz. Xullas salom. Bu Technoplov, men Faris Abduraimovman. Sadi boss. Mana endi yarashdi. To'xta. Dizaynidan boshlasak, ekran chetlari yumaloqlashgan. Bunday dizaynni siz Realme oilasining faqat shu modellarida ko'rishingiz mumkin. Ammo yumaloqlashgan ekran telefonni juda ham yupqa qilib ko'rsatadi. Ammo ekranning bunaqa yumaloqlashishi ba'zi bir noqulayliklarga olib kelishi mumkin. Masalan, bu tomonda sensor ishlatish sal noqulayroq. Balki bu faqat men uchun shundaydir va men bunaqa telefon ishlatmaganim uchun shundaydir. Lekin ozroq vaqt ishlatib ko'rsangiz, albatta ko'nikib ketasiz. Bu model 3 xil rangda mavjud. Oltin, moviy va tovlamaydigan qora rangda. Bizdagisi tovlamaydigan, ya'ni matoviy qora rangda. Bunaqa tovlamaydigan ranglar menga o'zi yoqadi. A qolgan ikkitasi esa moviy va oltin rangi yorug'likda tovlanadi va bu menga unchalik yoqmaydi. Qaytgancha, korpus orqa tomoni, chetlari va pastlari plastikdan ishlangan, metal ishlatilmagan. Shuning uchun bo'lsa kerak, qo'lda qulay joylashadi. Pastida esa quvvatlash uchun in va sim karta uchun slot bor. Bunga ikkita sim karta qo'ysa bo'ladi, lekin SD karta uchun joy yo'q. Ha, yana bir ma'lumot, bu yerda siz mini jack portini topa olmaysiz, ya'ni quloqchinlar uchun port. Keyingisi. Bo'lmayapti, nimadir yetishmayapti. Siz boy odam rolini o'ynashingiz kerak chunmasmi? O, ana endi o'xshadi. Displeydan gapirsak, bu yerda 607 dyumlik qirralari boy aytganimdek dumaloqlashgan, yangilanish tezligi esa 120 Hz gacha boradigan Super AMOLED display. Yorug'lik darajasi esa 800 nit. Chakka emas, o'zining segmentdagi ancha-muncha smartfonlarni ortda qoldiradi. Displeyni sozlamalardan turli xil qilib o'zgartirsangiz bo'ladi. Masalan, yangilanish nisbatini yoki 120 Hz yoki o'rtacha 60 Hz qilib qo'ysangiz bo'ladi. Endi har doim hammani qiziqtiradigan narsa. Kamerasiga keladigan bo'lsak, bu yerda ikkita kamera moduli joylashgan va tepasidagi 108 megapiksel, pastida esa yana ikkita kamera joylashgan. Ya'ni dumaloqcha bitta, lekin ichida ikkita obyektiv bor. Bittasi 2 megapiksellik makro kamera, ikkinchisi esa ultra wide, ya'ni keng burchaklik 8 megapiksellik kamera. Frontal kamerasi esa 16 megapiksel va mana sizlarga ularga olingan rasmlar. Portret va kechki rejimlari yaxshi ishlayapti ko'rib turganingizdek va o'z puli uchun masalan ranglarni ham yaxshi yetkazib beryapti. O'zi Realme 9 Pro Plus da ham uzun pulini uchun kamerasi yaxshi ishlagandi. O'tgan o'sha eski modeli ham yoqqandi menga. Shuning uchun 10 Pro Plus ham yaxshi bo'lib chiqishida
bilib turdim xullas yaxshi bo'lib chiqishini. Video sifatiga keladigan bo'lsak, bu yerda 4K video olish mumkin, lekin faqatgina 30 FPS da. Agarda 60 FPS da videoni olmoqchi bo'lsangiz, faqatgina Full HD, ya'ni 1080 piksel bilan videoga olsangiz bo'ladi. Kamerasining stabilizatsiyasi ham bor, ammo 4K video olayotganingizda u ishlamaydi. Faqatgina Full HD yoki 720 pikselda video olsangiz, stabilizatsiyaga umid qilsangiz bo'ladi. Mana ushbu smartfonda olingan videolar ko'rsangiz bo'ladi. Mening shaxsiy fikrim bo'yicha, ushbu pulga bu telefon rasmlarni yaxshi oladi, lekin videolarni juda zo'r emas. O'zi video olish uchun bir jiddiyroq texnika kerak. Ya'ni jiddiyroq smartfon kameralari va protsessor ham kuchliroq bo'lishi kerak. Batareyasiga keladigan bo'lsak, ko'pchilik Androidlar kabi bu yerda 5000 mAh va Androidlar bizda ko'proq yashaydi. Albatta, bu ham masalan, agarda faqat video ko'radigan bo'lsangiz, mana 0 dan 100 gacha quvvatladingiz, faqat video ko'ryapsiz, boshqa hech nima qilmaysiz. 21 soat chidab beradi. Agarda xuddi shunaqa usul bilan faqat internetda o'tirsangiz, masalan, nimadirlarni o'qib, Telegramlarda o'tiradigan bo'lsangiz, 18 soat ketadi. Quvvatlagichiga keladigan bo'lsak, uni unboxing paytida ko'rdingiz. Mana 67 wattlik quvvatlagich va u sizga telefonni 17 daqiqada 50% gacha quvvatlab beradi. 86% gacha esa yarim soat. Va bitta foydali funksiyasi bor bu yerda. Kechasi quvvatlash rejimi mavjud. Ya'ni bilasizlar, agarda telefoningizni kechasi quvvatlanishga qoldirib ketsangiz, ertalabgacha turguncha unga batareyasiga biron bir zarar yetishi mumkin. Bu yerda esa agarda telefoningizni mana shu quvvatlagich bilan va mana shu telefonni o'zi kechasi quvvatlanishga qo'yib qo'ysangiz, u o'z-o'zini himoyalab turadi. Nega telefonlarni kechasi quvvatlanishga qoldirib ketish mumkin emas ekanligini bilmagan bo'lsangiz, mana bu videomizni ko'rsangiz bo'ladi. U yerda batareyalar qanaqa ishlashini va umuman nechidan nechigacha telefonni quvvatlash kerak ekanligini tushuntirib bergan. Xo'sh, endi mana shu kechki quvvatlash rejimi qanday ishlaydi? Telefon kechqurun 80% ga yetgandan keyin quvvat olishni to'xtatadi va faqatgina siz uyg'onishingizga sal vaqt qolganda davomini olishni boshlaydi. Ya'ni masalan, uyg'onishingizga yarim soat 20 minut qoldimi, demak telefon qolgan 20% ni to'ldirishni boshlaydi. Shuning natijasida telefon o'z-o'zini kichik sikllardan saqlaydi va batareyaning sog'lig'i uzoqroqqa yetadi. Smartfonda korpus bo'ylab 3ta karnay joylashgan. Karnay, agar bilmagan bo'lsangiz, kolonka degani. Xullas, bittasi frontal kameraning tepasida kichkina chiziq ko'rinishda o'yib qo'yilgan, ikkinchisi korpusni mana bu tepasida 3ta nuqtacha sifatida va oxirgisi korpusni tagida joylashgan. Umuman olganda ovoz asosan pastki karnaydan chiqib keladi, ya'ni eng balandi shu, lekin qolgan 2ta karnayni ishlashi deb umumiy ovoz bir xil muvozanatda eshitiladi. Smartfonda ovozni 200% gacha ko'tarsa bo'ladi va bu natijada qarang, baslar ko'payadi, o'rta va pastki chastotalar yo'qotilib, faqatgina yuqori chastotalarga urg'u beriladi. Ular ko'payganida ovoz ham baland bo'lib chiqadi, ya'ni 100% dan balandroq bo'lib chiqadi. Ammo bu juda ham ovozni sifatiga ta'sir qiladi. Shuning uchun men shaxsan o'zim sizlarga 100% dan yuqoriroq musiqalarni qo'yib yurganini tavsiya qilmayman, chunki sifat pasayib ketadi. Mana masalan, o'zingizlar baho berishingiz mumkin. Dasturiy ta'minotga keladigan bo'lsak, bu yerda Realme UI Tor. Bu eng oxirgi ta'minot versiyasi Android 13 asosida qurilgan. Hardware'ga o'tsak, bu smartfonning ishlab chiqarish kuchi ham yomon emas. Bunda Dimensity 1080 chipi o'rnatilgan. U esa 5G va NFC texnologiyalarini bemalol qo'llab-quvvatlaydi. Xotirasiga kelsak, boya aytganimdek, bu yerda SD kart yo'q, lekin siz smartfon sotib olayotganingizda tanlab olishingiz mumkin. Masalan, 256 GB'ligini. Tezkor xotirasi, ya'ni RAM 12 GB'gacha bo'lishi mumkin. Agarda bu ham sizga kamlik qiladigan bo'lsa, siz uni sozlamalardan sun'iy ravishda ko'tarishingiz mumkin. Doimiy xotira evaziga. Yetmi qoldi. Yana berib tur. Albatta, bu smartfonda testlar ham o'tkazib ko'rdik. Test natijalari. Bu smartfonda o'yinlar ham o'ynab ko'rdik. Masalan, PUBG Mobile'ni eng yuqori ko'rsatkichlarda o'ynaganimda qochishlar sezilmadi. Asfalt 9 da ham shu ahvol. Qochishlar umuman yo'q. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Bu smartfonning narxi nechta oshga to'g'ri keladi? Izohlarda yozib qoldiring.
Siz esa Texnoplov kanalda edingiz. Ben Fariz Abdurayevman. Ko'rishguncha, xayr. Backstage o'yinlar ham o'ynab ko'rdik. Bu smartfonda PUBG Mobile'ni eng yuqori ko'rsatish kerak. Kechasi telefon quvvat. Kechasi quvvatlanishi turibdi.